Yo'q, aka, 670. Voy, sekinroq tortsangizchi qo'limni, aka, mol bozor emas bu. Savdolar shunaqa bo'ladi-da. Alaykum, qassob aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bemalol so'rashavering, aka. Qo'lim qonida. Gaplashgan telefonimiz qani, aka? Mana, aka. 15 Pro edi. 88 ёмкость, 128 talik ekan. Nechi pul olsiz, aka, buni? 750 deyapman, aka. 750. Boshqacha narx aytdingiz, aka, telefonni. So'ragan aybi yo'q, so'raverasiz. 600 ga olaman, bo'ladimi, aka? Ay, yo'q, 600 juda past. Yomon narx emas 600. Juda past. Bering, barakasini bersin. Bering 600 ga. 680 bo'lsa olaman. Aka, sekinroq. Qassoblar shunaqa so'ralashadi. 620 beraman. Yo'q, aka. 670 bo'lsa. Bo'l, aka, gapi 670 ga olaman. Rozimisiz? Roziman. Bo'l, aka, sekinroq, unaqa silkib tashlamang, mol sotmayapsiz-ku. Baraka shunaqa bo'ladi-da. Bo'l, aka, muammosi yo'q. Baraka, aka. Rozimisiz faqat? Roziman. Mana siz qo'limni ortib tashladingiz boru. Sizga 700 beraman, so'm chiqadimizdachi? Chiqadi, mayli, dollar so'm chiqadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana 700 dollar, aka. Pulidan siz baraka toping, telefondan men baraka toping. Faqat rozisiz, to'g'rimi? Roziman, aka. Bo'ldi. Barakasini bersin. Xo'p, aka. Bo'ldi, silkib turmang, aka, pulingizni berib bo'ldimi? Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Rozisiz, okajon? Roziman. Bo'ldi. Bu telefon kerak bo'lsa, qiling, xudo xolasa. 17 qilib bering bitta. Bo'ldi, qachon qilib bering? Kechki. Kechki payt olib kelyaping. Qanaqa rang bo'lsa, oqmi, oranjmi? Shu hozir yangi model bo'lgani bor. Оранжевый. Оранжевый. Bo'ldi.